Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер, туугандар. Бүгүн 12 февраль, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Сиздерге азыр Борус, базар, барахолка, ярмарканы бааларын билип берелик, туугандар. Сиздер видеобузга алдындан лайк кнопканы аябай басып өтүп кетиңиздер. Каналга катталбаганыңыздар, каналыбызга катталып коюңуздар, достор. Бир четтен баштайлык, камдана. Кандайсыз, тынчпы? Саламатым. Алейкум ассалам. Бүйүм аз го бүгүн. Нелериңиз бар? Ана нечталар бар экен, а? Канча сомдон ака сенсор печкалар? Полушу 1000 сомдонбу? Бул 1200 сом. Жаңыраак экен, бул, а? Так, мыналар эмне? Мына интернеттики бу, а? Раздача, ротор. Таркат бере турган. Канча сом бул? Басы 500 сом. Мына баягы роторлар, а? Канча сомдон берип атасыз? Иштейт, а булар? 200 сомдан мына телевизорга ротор бар экен, достор. Иштей турган 200 сом. Так, учуклар канча сомдон? 500 сом. Иштейт бардыгы. Мына 500 сомдон учук бар экен, достор. Российскилер бул жана. Российский учуктар бар экен 500 сомдон. Сонун. Так, мыналарыңыз канча сомдо? 300 сомдон. 300 сом иштейт, а? Бар жок иштейт, 300 сом. Духовкаңыз канча? И бар жок бүтүн экен. 1000 сом, достор. Тамак, мампаңа. Рахмат, номериңизди айтасызбы? 0999 00 45 31. Ошол номерге байланышып, шу арзан бүйүмдөрүнү тартып көрүп кетсеңер болот экен. Мына канча сом? 500 сом? Сонун, 500 сом экен. Достор, кеттик, кандай бүйүмдөр бар тартабыз дагы. Достор, бул жакта мындай сонун ноутбук бар экен. Батарейкасы жок экен, бирок иштейт экен, бар жок. Прямой токко сайып иштетсеңиз болот. Басын 3500 сом деп атасыңар, а? Басы 3500 сом дейли атат экен. Монитор канча сом ака? Мына генератор кайсы машинаның? Генераторду мен точно билбейм, кайсы машинаның, ошо Toyota. Бул иномарканыкы, Матистико эмес, а? Матистико эмес экен. Канча сом суратабыз ака генераторго? Жаңыда экен. Мен точно айта албайм. Баасын айта коюңуз. Баасыны Баа койгон жок де? жок. Баа коюлу экен. Так, буну несі бұны? Бабина деп қойып? Трамбулер. Қанша сом Жигулёдик? 1,5 миңге береміз, а? Жигули трамбулер. Темір тезектерді тарт дегендер болды. Но қайсы машинаныкы? Матизді, судыкы. Қанша сом? Бүтүнө бар жогу? 300 сом екен, достор. Автозапчас керек болгондорго, мына чоң машинаныкы болса керек. Жок, компьютер. У неме? Автомобилдин кабинасында Антенны? Ошо кабинада да фуралар эмеспи? Спутниковый, да, эми туурабы? Спутниковый. Спутниковый. Бул алги тарелкаларга, платныйга, интернетке ошондойлорго. Ата немеге иштейт, өзгө пул алып иштетсем болот. Так, сонун. Ушундай бүйүмдөр бар экен, хажакамда көрсөтүп койдум жана. Кеттик, кандай бүйүм бар тартабыз дагы. Ака, мыналар канча сомдон Матиздик ака? 500 сомдон, а? 500 сом кеми бар. Мына эмненики ака, кандай машинаныкы? Nexion'ныкы, а? Бу бая ключлүү сала турганы. Канча сом ака? 500 сом. Так, жакшы, кеттик. Домкраттарды баасын айтың ака. Домкраттар 500дөн 1000ге чейин. 500 сомдон 1000ге чейин. Мына пружина кандай машиналар ака? 07 пружиналары бар экен, достор, бу жакта. 300 сомдан. Горелка канча сом ака? Сом. 300 сом. Вообще сонун. 300 сом арзан. Так, дальше кеттик. Так, бу жакта машинанын автозапчасты мына тушителер бар экен акамда. Агне тушитель. 100 сомданбы? Всё. Мына штраф алгыс келбегендер 100 сомдан тушитель салбасын экен. Мына значокторчу бая аварийный. Значоктордо 100 сом, 150 сом. 100 сом, 150 сом. Так, жакшы. Мынандай Nexion'нын подставкасы бар экен. Кол подставка. Бул канча сом ака? 1000 сом. Так, сонун. О, Матиздики дедим, а? Канча сомдон ака пөктөр? 500 сомдон кеми. 500дөн кеми бар экен, жакшы. Так, мына бачоктор канча сомдон ака? Алюминий флягалы. 2000 сомдон, а? 2000 сом. Кичинекейлери канча? Кичинекейлери 1000 сом. 1000 сомдон берет экен, сонун. Так. Мына поликтер бар экен, достор, машина Матиз
Nexia'nın polik. Kançadan polikler aka ştugu? Polikler 100 so'm, 150 so'm. Tandaşıga qarab deng. 100 so'm, 150 so'mdan mına polikler ham bor ekan. Avtozapchas ayvay ko'p so'raganlar oldinglar. Oşonu tartib qoldirib qo'yin sizlarga. Tak. Rahmat aka, nomeringizni qoldirib qo'yaymi? Keragi yo'q, kelishersin. Shu bozorga kelar etkansinglar do'stlar. Assortimentini qoldirib qo'ydim. Mashinaga zapchas deganlarga shul yer. Pilarni qarab qo'yinglar. Sonun keldi. Nozi chiletgan. Tak, mechtalar bor ekan, jang. Qancha so'mdan janglar aka? 1,5 ming so'm. İşletilbegan jang ekan do'stlar. Buni kichkinakay qancha so'm? 1000 so'm. Narxini sensorni 600 so'm ekan. Tak, yaxshi. Tak. Bu mashina avtomobilga o'xshaydi, radiator. Горелка. Bu gazli горелка. Qancha so'mdan aka? 1000 so'm. 1000 so'mdan ha? 1000 so'mdan ekan. Tak. Yaxshi, bajongizni tortdimi? To'g'ri. Tak. Taraqqa ko'p. Motosikl tortadigan. Birinchi buni suvarishni apparat. Suvarishni apparat bor ekanda. İşteydi mi? İşteydi. Qancha soat o'zi aka apparat? 8000 so'm. Mana suvarishliklarga daha bir yangilik. 8000 so'm ekan. Tak. Motor qancha so'm? 2000 so'm. 2000. Bundan qarab qo'yingizlar. Shu. Sonun ekanmi? Reska. Bu qancha so'm? 12.000. 12.000 so'm. Do'stlar, 12.000 so'm. Bu bayağı temir kesken samodelni qilingan ekan. Bu akam o'zi shunday instrumentlar jasaydi har qanday. Tak. Motosikl tortamizmi? Ketdiga shuni. Tak, do'stlar, bu yoqda bunday. Bu ham 0.5 kub. Kichkinakay benzin. Harley Davidson bor ekan do'stlar. Miniatyurni kichkinakay. Buni qancha surati o'zi aka basin? 35.000 so'm. 35.000 so'm. Sonun. Buni jurgizib ko'raylik. Juraymi hozir? Jurgizsangiz. Свечи заливаться. Ha. Benzinchi tomotib qo'ydim. Tak, nomer telefoningizni ayting. Noni olib ketib qolishadi, может. 701 bilan. 23, 22, 24. O'sha nomerga baylanishib. Mototsiklni ko'rsangiz bo'layotgan do'stlar, voy jindiki. Tak. Shunday необычный buyumlar chiqib qoladi do'stlar bizga. Tak do'stlar, bu joqda bытовой texnika bo'yicha dag'i bir yangiliklarni qoldirib ketayin. Aka, assalomu alaykum. Tak, холодильник, pechkadan boshlaylik. Qancha so'm sotasiz? To'qqa. To'q pechka. 9.000 deb atamiz. 9.000 so'm? Ha. Kamib beramiz. İşteydi barca o'zi sonunda. Tavda ishteydi, duxovkasida ishteydi. Sonunda do'stlar, 4 mı? Ko'zlari ham butun ekan. Ishlatgan odam bilaydi. Buni chiqib ishlataveradi. Tak, mana холодильник bor ekan sonunda. 9.000 so'm deb atamiz. 9.000 so'm? Arzon. Arzon холодильник endi elimizga sal kichkina bir chumshoqlik bo'lsin deyapmiz. 9.000 so'm ha bu? Bas. Tak, televizor bor ekan aka, televizor sonunda. Kichkinakay qancha so'm? 2.5 ming. 2.5 ming kemi var? Sülüşözden. Холодильникчеңiz qancha so'm aka? 5.000 so'm. 5.000 ming kichkinakay. 5.000 so'm do'stlar, холодильник kichkinakay. Yaxshi. Tak. Saratov bor ekan ha? Tak, Saratov. Qancha so'mdan aka bas? 8.000 so'm. Do'stlar, холодильник izlaganlarga bunday sonun ixcham Rossiyadan kelgan Saratovdagi bor ekan. Tak, bu joqda Stinol. Çoğunrak уже. Da, bu qancha so'm ekan? Bu 15.000 so'm. 15 deb atasiz. Yaxshi aka. Televizor qancha so'm? Televizor 2.000 so'm. Bu 2.000 so'm. Tony Max degan.
Bu yakta çoğunrak var eken. Buradaki Stinol. Buradaki Stinol. Eko'nun firması birde. Birdeyken iyi bu. Bu. Bir eşikti eken ha valla. Boş ne var? Bu 16.000 so'm berip turamiz. 16.000 so'm. Kichina cho'ngrog'ini 16.000 so'm deb o'tgan. Sensor plita indizit. Bu canını başti. Sostoyaniyasi toza ekan. Sostoyaniyasi ham вообще yaxshi, duxovkalarida ham yaxshi ishlaydi. Toza ekan ha. Qancha so'mga berasiz aka buni? Buni ham 9.000 deyapmiz, kami bor. 9.000 deb o'tasiz, kami bor ekan. Soni yaxshi. Mana ortlardan tortib ko'rsatib qo'ying. Motorlar ochilmagan холодильниктер ekan. Jalangchi. Do'stlar, butun motor. Buni baya eski motordan. Akula deb qo'yadi. Shunday, do'stlar. Bu butavoy texnikani ba'larini bildik. Bu yoqda pol avtomatingiz bor ekan, kichkina. Qancha so'm ekan bu bas? 2.5 so'm. Do'stlar, 7 kilogram pol avtomat 2.5 so'm ekan. Shveyniy mashinkangiz qancha so'm? Mashinam 6.000 so'm. 6.000 so'mmi? Podolskiy. Podolskiy. Bu жаңыдай mı içte? Вообще canıday. Akkuratni qo'llanilgan shveyniy 6.000 so'm ba'si. Shu akamga chalib nomerini yozib qo'yaman videoning ostida. Suylashib, ayna qancha so'mdan bo'tadi? Aynalaringiz qanchadan? Aynalarim 400 so'mdan. 400 so'm 3 kilogram. 400 so'm ayna bor ekan. Do'stlar, so'nim. Tak. Pilisosingiz qancha so'm aka? Pilisosim juda bir kuchli pilisos. Российский качество. O'zi ham Российский область, Moskovskiy область, Mutyshinskiy rayondan chiqqan ekan. Prizosi 5.000 so'm. 5.000 so'ratasiz. Yaxshi. Duxovkangizga qancha so'ratasiz? Duxovkamiz 2.5 ming so'm. 2.5 so'm. Kichkina kamiti bor beramiz. So'nimkan. Rajok qancha so'm? Rajokni 1.5 ming so'm. 1.5 mingga berasiz, bo'lsin. Komplekt. Rahmat. Aka, nomeringizni ayting endi. Qaysi nomerda siz bilan baylansak bo'ladi? 59 meni. Ova. 82 02 42. 42. O'sha nomerga olasiz, sotasiz. Alamizda, satamizda. WhatsApp bor, ha? WhatsApp bor. Shu WhatsApp nomerda. WhatsAppga bir buyumingiz bo'lsa sota turgan WhatsAppga tishda sizlarsangiz bo'ladi ekan. Sizdan bir nima qilib o'tib keting? Iltimos. Jalolobod shahrida debda bir. Bu O'rus bozor, Jalang bu YouTube'da ko'rgandir. Jalolobod shahri avtobeket. Bunda cho'ng zdaniya turadi. Eski avtobeketning jonida shunday O'rus bozori bo'ladi, do'stlar. O'shani aytib o'tib ketayin. Setkalar bor ekan, bu morozinniy setkasi. Yaxshi do'stlar. Tak, bu yoqda produkt qilam deganlarga. Kartoshka, piyoz, sabzi bor, do'stlar. Kelib akamdan olib ketaverasizlar inshaalloh. Ketdik, narxi betga o'tib, tag'i bir video qilaylik. Ulardan bu YouTube. Mana vaqtaymiz. O'rus bozorida deb. Vaqtaymiz mana. 75 so'm. Tak. 50 so'm, 100 so'm. Hoping seni olasiz. Lampochkalar. 15 qancha dana? 15 ta 130 so'm. 130 so'mdan. 12 100 so'mdan, 75 so'mdan. 75 ekan. Dolar var 50 so'mdan 20 watt var buna. 50 so'mdan uyda chaqtariq bitiradi. 50 so'mdan 20 watt bor ekan, 50 so'm deydi. Do'stlar, lampochkalar arzoni shu yerda ekan-da, o'zingiz. Mana 150 so'm ekan. Cho'ngi. 150 so'm. Necha watt bo'ladi to'shunda? Ha, üstüde ekan, ha? 105 watt ekan. 105 watt do'stlar. 105 watt. Tak. Mana 300 so'm deydi bunalar do'stlar. 300 so'm. Baya lustra qo'yasizlar, cho'g'imda 5-6 sala turgan. Shunda ham salsa olaversa kerak. 300 so'm. Bu ventilator sezon boshlanibdi. Buna zaryadda bu ventilator. Zaryadda javob yo'q. Atak bunday o'zini sayib qo'yib ishlatsa bo'ladi, ha? Fanari menenki. Ha? Bilmadim, shuni surata o'zaz. Qancha so'm ventilator? 150 so'mdan ventilator bor ekan do'stlar. O qarabqalari turadi. Fanarik bor ekan. Fanarik qancha so'm? Hoji aka? Ish qilib o'tirasiz. Kichkina fanarigingiz qancha so'm?
15 so'm. 15 so'mdan? 15 so'm bu fanarik. Bekar u. Na, optumga da alıp ketsenger bo'ladi, do'stlar, shuni al. Tak, yaxshi. Bunu saçıp ko'rib Bemalol saçib ko'rdilar. Ketdik. Kolomkasi bor ekan. Kolomkasi da bor ekan. Tak, sonun ketdik. Qanday buyumlar bor? Dag'i tartamiz hozir inshaalloh. Mana жаңы burkalar bor ekan bu yoqda qarab qo'yinglar. Qancha so'mdan necha bular? 1000 so'm. Sonunu. Bunalar qanchadan? 500 so'm. Bay. Dostlar, bunda 500 so'mdan da bor ekan o'tiklarchi. Hozir как раз сезон keladi. Bulch bo'ladi. Shunda izdeysinglar. Tak, burkamiz qancha so'm? Женский ekan, ha? 400 so'mdan burka bor ekan, dostlar. Tak, yaxshi, anam. 150'den детский var. 150 so'm mu всего lишь? Mendan qarab qo'y, 150 so'm. Yosh balda. Qancha yoshga chayin bo'ldi? Podrostkmi? Ova. 30 razmerden 35 razmer. 30dan 35gacha. 150 so'm всего lишь. Bunalar qancha so'm? Cho'nglar. Bunlar da 350'den. 350 so'mdan. Maşallah. 350 so'mdan kenejemde. Bir yarım ming. Bersa. 1,5 ming bersa. Bu o'ziku? Qirg'iziston? Ha, Qirg'izistonlik. Mana do'stlar, 1,5 ming so'm ekan. Bersa. Rahmat eje, sonun kun bağlaringizchi. Chin arzon бағада satadkansiz. Mana. Ketdik, qanday buyum bor dag'i tartamiz do'stlar, inshaalloh. Tak, ati nima so'm? 200 dan, ha? 200 so'm. Tak, bular bu Örük, ha? Koku Batkendiki, doğrulanmagan. Batkendiki, 200 so'm kilogramı. Nice. 300 so'm. 300 so'mdan. Bu shirin mayiz, ha? 300 so'm. Tak, qora mayizlar. Ona o 250 so'm. 250 so'mdan do'stlar. 250 so'mdan. 200 so'mdan berib Batkendiki doğrulanmagan. Tak, buni qanchadan tursa aka? Buna turosu 600 so'm, 13 metrligi. 13 metr. O 8 metrligi 500 so'm. 500 so'm, 600 so'm, 13 so'm. 8 metr, 13 metr var ekan. 2 turi var ekan do'stlar. Sonun makamda da. Bazaringizni bersin aka, mana, rahmat. Tak, bu yoqda to'shaklar ko'rib qoldim. To'shak qancha so'm ekan? Bu to'shaklar bor ekan. Ketdingiz. Bir parcha javob qolishadi bularchi. Tak, ketdik dag'i, ne var? Tartamiz hozir. Tak, do'stlar, bu yoqda paragenerator bor ekan. Bu boya chevarxona yaxshida ishlatgan, ha? Chiveynilarga. Obzorda 10 kiyimda ham qo'yibdi, shunday dazmolayapti, moshishni dazmollab beryapti. Bu Tefal originalniy. Men buni boya Rossiyada jurganda Vyetnamlar qo'ndirgan ko'rganman-da, Vyetnamlar. Shunday. Tak, Nimasi bu? Nima chiqaradi mana bu? bu suv qo'yishdan araga suv quyib, Mana. parda beraveradi bu yoqda. Mana. Mana. Mana yerga suv quyiladi. Ko'proq suv quyilib, mana. Tagidan par berib turadi. Ha, buni dazmol tayindan tan. Bolaga keladi-da. Полный рабочий состояние, хороший. Так, сколько стоит? 3000. 3000 so'm. 3000 so'mga beradigan do'stlar. Shunday. Производственный масштабda kiyimlarga, mana shveynilarga sonunganda paravoy generatorchi. Tefali menen. Bu sonunkan aka. Marni sarni ishlatmaysan. Boshqa sonunkan aka. Marni sarni ishlatmaysan, nima qilib? Mana kolonkalari bor ekan. Qancha so'mdan aka kolonkalar? 400 so'mdan dedi. 400 so'm. Voy, maşallah. Non qarang, kichkina kolonka ham bor ekan. 400 so'm do'stlar. Tak, yaxshi buyumlar bor ekan bugun. Ko'rsatib qoldirib. Power banklar qanchadan? Powerbanklar. G-maming mashlar 400 so'm mana. 400 so'mda. Ola 300 so'm. 300 so'mdan bular. Mana 300 so'm. Sonu. Mi originalni. Ha, midik ekan o, men uzoqdan ko'rdim. 300 so'mga do'stlar, mana power bank bor ekan. İşteydi, рабочий. Bir jolu to'ldiradi-da, любой telefon turib olib. Ha, bular 300 so'mga ya, arzon-da. 3000 so'm bo'ladi-ku bozorda. Tak, buni yaxshi ekan, endi nomer qoldiraylik ekan, shuni sotgan. Ayting aka nomeringizni. Tak. Paravoyda olib ketem deganlar bo'lsa. 501 46 46 16 16 03. 03 do'stlar, mana paravoy generator kerak bo'lsa, shunday o'sha nomerga baylanishib, suylashib ekanman. Escho boshqa shaharda bo'lsanglar-chi, aqchasini ko'tarib qo'ysanglar, taksi-paksiga salib berish ilojisi bor bizda, inshaalloh. Rahmat aka. Ketdik shunday. Bu yoqda yangi krossovkalar ko'rdim-da, kechagi o'tgan bozorda.
Жаңыдай да көріп тұрсың. Жаңыдай емес, жаңы. Bazı sezon geldi ata. O bu sezonu başladı. Kança sondan estetip koyun da basın. 1450 somdan rasprada. Bardık ha? 1450 somdan oldu dostlar. Bak, krasovkalar. Ecemde türü var. Qanday çıkmaydı? YouTube'ga çıkardı diyece, qanday çıkmaydı? Nimaga chiqadi? Bizdan beri ruxsat. Siz ruxsat bering de YouTube'ga qo'yaylik da shunday. O'shinga ruxsat bermayapti. Nega? Siz nomeringizni yozmay aytasiz-ku. Zачем? Это rынок, это adam chaqiryapti. Ketdik. Assalomu alaykum aka. Qandaysiz, tinchmi? 5000 akardion. 5000 akardion. İşte o'zingizniki. İşte Dostlar, akardion bor ekan. Dostlar, mo butun ekan, jalan, korobkasi menen. 5000 ha? Yaxshi bak ekan ha 5000. Tak, ketdik anan. Anan. Sumka, buna shularni ko'raver. Buna qancha so'm sumka o'zi, aka? 1000 so'm. 1000 so'm. Tak, trostor bor ekan mashinaniki, kichkinaki. 400 so'mdan beratamiz. Yaxshi. Damkrat qanchaga beratasiz aka? Damkrat 1000 so'm. Tak, ketdik dальше. 1000 so'm damkrat. Uchotchik bor ekan. Do'stlar, gazdiq ha? Qancha so'm? Svetniki ham bormi? 1000 so'mdan o'ra, yarim puldan ber. 1000 so'm. Yaxshi. Tak, огнетушителlar 500 so'm, 1000 so'm. Yaxshi. Utuk ishtaydi? Qancha so'm? 100 so'mdan o'ra. Bay, 100 so'mdan bor ekan. Tak, avam buyumlarini tartdim. Nomeringizni qoldirib qo'y, akardionni chalishadi. Klientlarchi, Inter. 771 100. 100 767. 767. Mana do'stlar. Ketdi shu. Akardionni srochno chalib olib qo'yg'ilay. 3000 so'm arzon ekan. Rahmat aka. 500 o'ra. Do'stlar, bu yoqda bunday eski sovetskiy trenajyor bor ekan. 78 yili. Mana do'stlar. Pechatini. 78-yilgi trenajyor bor ekan. Bunday razborный video, buni to'plash kerak. Korobkadan chiqqan, qo'ldan bo'lganday, jangida ekan. Mana bor jo'g'i. Do'stlar, instruksiyasi bor. O'zim bunday trenajyor bo'layotganda hozir ko'rsatib qo'ying sizlarga, yosh bolalarga. Oshna qilamiz, hozir nomeringizni qoldiramiz. Tak, buna do'stlar. Shunday trenajyor noshkalari 10.000 deb o'tasiz. 10.000 deb o'tadi. Bo'lishini. Yo'q, kichik tushib ham beraman. Kamyon bor. Nomeringizni ayting-da, trenajyor bo'yicha shu Megacom raqamga. WhatsApp'da, Megacom WhatsApp, WhatsApp'ni 50 berasiz. birman, 550 birman. 551 60 60 09 09 37. 37. Do'stlar, Jalobod shahrida turadi. Alam desanglar, aqchasini qo'torsanglar, bu birat taksi bar jo'g'ini solib sizlarga jo'natib ham beradi. Boshqa shahardan chalsanglar. Mana do'stlar, ko'rib qo'yingizlar. Shunday komplekti butun bemalol chalib sizlashaverasizlar. Trenajyorda ham qoldirib qo'yinglar. Ketdik. Rahmat aka. Tak, do'stlar, bu yoqda mana shurpayortlar chiqib turgan. İşte turgan. Bu bası bardığı bir deyvi aka? Bir de ya. 3. 2800 so'm ekan do'stlar. 2800. Naboru menen jalan. Chang'lari bor ekan. Tak, kelayotgan. Buni qancha aka? 1,5 ming so'm? 1,5 ming so'm ekan, kichkinaki. Kamyon bor dag'ida. Kamyon bor ekan. 1,5 ming so'm. Akamda shunday Chang shurpayortlar olib chiqib turadi, kelib olib ketsanglar bo'ladi do'stlar.